Assalomu alaykum, do'stlar. Navbatdagi videomiz sexda прямой ishlarimizni ko'rib qolasizlar. Tovarlarimiz premium tovar. Qalon pechatlaringizni zakaz berasizlar, chiqarib beramiz. 6 metracha xonalarni eni 6 metracha bo'lsa qilib beramiz. Bo'yini farqi yo'q. 20 metr bo'ladimi, 25 metr bo'ladimi? Bo'yindan ne yo'q. Seximiz hamma narsamiz bor. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Pechatmi, однотонный mi farqi yo'q. Kelishilgan narxlar bilan qilib beraveramiz. Bunda dizayner ukamiz o'tiribdi. Прямо stanok ulangan, xohlagan pechatlarni ishlab beradi. Ay. Videomiz ostida Telegram, WhatsApp nomerlarimiz bo'ladi. Bemalol yozib murojaat qilaverasizlar. Yana bir narsa, bu yerda kraskalar полный qurimayincha упаковка bo'lmaydi. Kraskalarni qurishini sababi isi bo'lmaydi ertangi kun. Garantiyali vaj bo'ladi. Ertaga ko'p odam 5-6 oydan keyin ham isi ketmay turibdi deb turadi-ku. Bu yerda qistog'li ish bo'lmaydi. Hamma narsa kraskalar чётко qurib, undan keyin упаковка bo'ladi. Ertangi kun is deb жалоба etmaysizlar. Garantiya качество bo'ladi. E'tibor uchun rahmat hammaga.